Buni. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun yakshanba kunligida Andijon viloyati Jahon bozoridan, stol stul bozoridan video обзор imizni qilib beryapmiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, подписка tugmasini ezib, obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Kichkina mehnatimizni qadrlab, like tugmasini bosib, kommentariyaga o'z fikringlarni qoldiringlar. Kim qayerdan kuzatyapti, yozib qoldiringlar. Bu ishlarimizni usta akamizdan video обзор imizni qilib beramiz. Usta aka, charchamayapsizmi? Yaxshimisizlar, aka? Usta, buni ishimizni materiali qanaqa, narxlari qanaqa, доставка si qanaqa, sizlarni bir chekkadan tushuntirib o'tsangiz. Bu ishimizni material yong'oqdan, yangi model. Yangi modelda. Taylar змейка, Taylari змейка. Originali. Originali qilib ishlangan. Toza yong'oqdan bo'lgan. Shaylari. Xo'p, materiallari Bu material сиденья lariga gulli qilib material qo'yilgan, qo'yilgan. Tepalariga однотонный. Xo'p, краска si qanaqa? Shampan, ichlariga Shampan цвет da. Qora patina sepilgan. Qora qilib patina qilib ishlangan. Hop, ko'rishinglar mumkin. Oyoqlari gulli, oldi yoqlari ham yong'oqni o'zidan naqshli qilib ishlangan. Xo'p, necha kishilik bu ishimiz? Bu ishimiz 12 talik. 10 kishilik. Xonimiz 1.20 ga 3.40. 1.20 ga 3.40, materiali MDF, MDF, ikkita akvariumi bor, akvarium bor. Taylari sumali ножка. Oyoqlari sumala ножка. Buni narxi 12 taligi 19 million bodiy bo'ylab доставка si bilan Xo'p, beramiz. Voha tarafdan, Toshkentdan so'raganlargacha доставка miz qanaqa? Kelishadigan. Kelishgan holda chiqarib beramiz. Beramiz. Xo'p. Xo'p, ko'rishinglar mumkin, hurmatli obunachilar. Nomerlarni aytib qo'yib turasiz. 91lik 603 603 69 19. 69 19. Xo'p, usta aka, nari ishimizni ham narxini aytib qo'ysangiz, Bu ishimizni narxi 12 kishiligi. 12 kishilik vodiy bo'ylab 16 millionga qilib bera olamiz. 16 millionga vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Materiali MDF, ikkita akvarium qilib ishlangan, oyoqlari simali. Xo'p, endi navbatdagi Кухонный. Кухонный stollarimizni. Bu кухонный stullarimiz 6 talik temirdan qilingan. Temirdan ishlangan, Oyog'i temirdan, tepasi фанерка dan. Tepalari фанерка ishlangan, materiallar Materiallar однотонный. Yaxshi materialdan Yaxshi qo'yilgan. materiallar, моющий, artib ishlatsa bo'laveradi. Artib ishlatsa bo'ladi. Bularni ko'rishingiz. Заказ ga har xil rangda tayyorlab bera 6 olamiz. kishilik ekan bu. 6 kishilik. Xo'p, buni narxi qanaqa, usta aka? Bu narxi 6 kishiligini 3 million 400 dan. Доставка miz qanaqa? Andijon shahar ichimi, Andijon viloyatimi, vodiy bo'ylab доставка miz Vodiy qanaqa? bo'ylab доставка si bilan Vodiy qilamiz. bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Xo'p. Nomerni yana bitta takrorlab qo'yasiz, usta aka. 91lik 91lik 603 603 69 19. 69 19. Pastda yana yozib qoldiramiz. Telegram, WhatsAppdan yozib, telefon qilishinglar mumkin. Qolgan ma'lumotlarni usta akamizdan so'rashinglar mumkin. Xo'p, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.